Bir qarashlar haydovchilarimizni o'ziga jalb qila oladigan Deka Ultima avtomobilida bugun qisqacha obzorni qilib o'tamiz. Qani ketdik. Brendagi mashinamiz salon qismi qanaqadir bir o'ziga yarasha dizaynga ega, faralari, logotipi qanaqadir odamni o'ziga jalb qiladigan mashina. Hozir salon qismidan bir tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa. Xo'p, mashinamiz motor qismi 260 ot kuchiga ega, 3 oy motor. O'zimizdan xudo xolasa servisimiz bor. Gaz qo'ysa ko'p haydovchilarimiz bitta savoli bor, faqat bitta savol qiynaydi. Fav mashinamizga gaz qo'ysak qiziyapti, boshqa bo'lyapti degan gaplar bor. Shu joyda javob berib o'tib ketamiz. Chinamotors avtosalonida servis xizmatimiz bor. Servis bo'larimiz Xitoyda, imina Xitoyda o'qib kelishgan. Xitoyda o'qib kelishgan FAO mashinamizga ham gaz o'rnatib bersa, 1 yil garantiya beramiz. Perevalda qanaqadir bir O'zbekistondan yuk yuklab, endi bu yo'g'i o'zbekchilik, O'zbekistondan shu 28 tonna yuk bilan perevallarga borib, qanaqadir qizish joylar yo'q. Shu paytgacha bunaqasi bo'lmagan. Endi boshqa joylarni bilmadik qanaqa, lekin imina bizdan servisga kelib hech qanaqa hozircha jalba bo'lgan yo'q. Shu FAO mashinamizga ham, chakma mashinamizga ham, bu FAO mashinamizni old qismiga ham, orqa qismiga ham o'ntalik risollar bilan jihozlangan bu mashinamizda. Risollari usulini, man risol, taglari hamma ishlari qilib bo'lingan, rezinalar qo'yilgan. Proflar juda baquvvat. Balonlar, mehki balon. Endi bu mashinamiz haqida ko'p ham gapirib o'tirmaymiz. Nima uchunki bu mashinamiz O'zbekiston ichida allaqachon ispandan o'tib bo'lgan. Endi ko'p ham gapirib o'tirmaymiz. Asnamoy shu joylarni aytib o'tamiz. Zadniy vid kameralar bor. Yangi shu biznesini boshlagan haydovchilarimiz uchun bu ham bir katta yordam beradi. Hozir bortini ichki qismini bir aytib o'tib ketsak. Mana ayrim mashinamiz ikki yon tarafi obshvat qilingan, lekin bu FAO mashinamizga tepasi ham obshvat qilingan. Bu ham bir qanaqadir haydovchilarimizga yuk tashlariga qanaqadir o'sha nozik yuklar bo'lsa, bu ham bir yana bir qulaylik. Mashinamiz qarang. Bitta eshitaylik shuni. Agar bu yengil yoki bir ko'z bo'yamachilik qilingan bo'lsa, buni havo chiqarmaydi. Mana. Ichi to'la. Bort qismiga keladigan bo'lsak, ayrim mashinalar stoyka joyi 40-45 santimetr deb bo'ladi. FAO mashinamizga bunaqa emas. FAO mashinamizni stoykasi ham qalin, qalin profildan qilingan. Har 35 santimetrda profil qo'yilgan. Bu ham bir yoz mavsumiga bug'doy, shunga o'xshagan narsalar tashiganda, rasmiy narsalar tashilganda qorin bermaydi. Qorin berishini oldin oladi aka. Yashiklari bor mashinamizda. Qo'shimcha jihozlarni qo'yish uchun AdBlue tizim mavjud. Hozir Euro 5 modeldagi mashinamiz hozir rivojlanib ketyapti. Kundan kunga Polsadan o'tkazishga, Euro 3, Euro 4 larni chaqirishga kirishga qo'ymaydi. Shu uchun ana bu AdBlue tizimi haydovchilarimizga ish beradi bu. Xo'p, motorimiz haqida gaplashib bo'ldik. Hozir sizlarga salon qismi ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek, FAO mashinamiz salon qismi nomer 1, shu uchun FAO ni o'rtasida nomer 1 qo'yilgan, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, shu uchun nomer 1 deyilgan bu. Mana. Shu yerdan bor ekan. Negativ. Xo'p, bir boshdan boshlaymiz. Oyna ko'targ'ichlari bor. Bakovoy oynalar. Bemalol richakdan rugrovka qilsa bo'ladi. Oynani ochib, rugrovka qilish shart emas. Mashinamizga multirul. Ruldan bemalol radioni boshqarsa bo'ladi, yoki telefon bo'lsa telefonni ulab boshqarsa bo'ladi. Torpedamizni o'ziga yarasha bir alohida dizayni bor. Qarang, mebel ranglari bunaqa mashinada hali yo'q. Endi Euro 5 bundan keyin kelmasa, hozirgacha FAO mashinamiz brend ostida turibdi. Richagimiz 8 ta bosqichdan iborat. 8lik, 8 talik rushniklari bor, stakanchiklar qo'yadigani bor, 3 o'rindiqli. Buni yig'ib, xo'p, buni yig'ib bemalol ujun, zavtrik, apetizi qilsangiz ham bo'ladi. Bu ham bir
haydovchiga qanaqadir qulaylik. Qarang-da. Xo'p, radio qismi bor. Luks konditsioner mashinamiz. Ikki xil bosqichda signallari bor. U rulni bemalol o'zgartirib, o'zingizga qulay qilib olsangiz ham bo'ladi. Juda qulayliklari bor. Mana hech qanaqa mashinamizda yo'q, faqat bo'lsa tikashlarimizda bor. Bunaqa furgonlarimizda yo'q. Yo'lovchilarimiz uchun ham bor. Mana. Yo'q qo'yadigan joylar. Juda katta. Mashinamiz 2 spalni. Bemalol 2-3 kishi reska chiqganda ham ketsa bo'ladigan. Hech qanaqa bitta yo'lovchilarni orqaga o'tkaz, shu gayga gapirmasin degan joylar yo'q bu mashinamizda. 2 kishi bemalol yotib ketaveradi, 2 kishi bu yoqda ketaveradi. Oddiy qilib aytganda bu mashinamiz haqida gapirsak juda gap ko'p. Bu mashinamizni endi haydab yurganlar o'zi yaxshi biladi, yaxshi tushunadi mashinamiz qanaqa bir shaxsga egaligini. Power brenddagi mashinamizni narxiga keladigan bo'lsak, xuddi shu mashinamizni 8,5 metrlik mashinamizni shtorka varianti 41 ming dollardan boshlab, bu yoqda furgon bor, 7,5 metrlik bor, 7,5 metrlik shtorka varianti bor. 41 mingdan boshlab bu yoq pastga kelaveradi aka. Arzon bo'lib kelaveradi mashinamiz, sotuvda tayyor ko'rib turganingizdek. O'zimiz sikladdan turib gapiryapmiz. Hamma shoferlarimizga qiziq bo'lgan joyi to'lovlar haqida ma'lumot kerak ularga. Endi qisqacha bo'lsa ham ma'lumot berib o'tamiz. To'lovlar haqida qo'llarda naqd pul bo'lmasa, qo'lingizda naqd pul bo'lmasa, shu mashinaning tan narxidan 36% ni bank orqali to'lovni qilib, bemalol bir kunda mashina olib chiqsangiz bo'ladi aka. Kimgadir qiziq bo'lsa, kimgadir yana bir to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Qo'ng'iroq qiling va sotuv menejerlarimiz sizga yanada to'liq ma'lumot berishadi.